Mas'ullar tomonidan faollashtirilganingizdan so'ng qaytadan kirmoqchi bo'lsangiz, kirish tugmachasini bosasiz va ro'yxatdan o'tgan telefon raqamingizni, mobil telefon raqamingizni kiritasiz va parolingizni kiritasiz. Buni ko'rishingiz kerak bo'ladi. Albatta, parolni to'g'ri kiritganingiz yoki noto'g'ri kiritganingizni tekshirib ko'rishingiz kerak bo'ladi. Ko'rish oynasini bosib, ko'rish tugmachasini bosib va kirish tugmachasini bosamiz. Agarda siz raqamingiz va parolingizni o'zingizning shaxsiy kompyuteringizda eslab qolishni xohlasangiz, saqlanib tugmachasini bosasiz. Mas'ullar sizning ma'lumotlaringizni ko'rib, tasdiqlaganda sizda quyidagi oyna hosil bo'ladi. Bu yerda profilingiz, keyingi yil malaka oshirishdan o'tish uchun reyestr, malaka oshirish kurslari, malaka oshirishni o'qib bo'lgan kurslaringizni saqlash oynasi, vebinarlarda ishtirok etish, chatlar orqali bog'lanish, e'lonlarni ko'rish, sozlanmalarni o'rnatish, ma'lum bir to'lov kurslarida ishtirok etish va chiqish tugmachasi.